Xiaomi Store'da yilning eng katta aksiyasi boshlandi. Har bir smartfonga maxsus narx плюс kafolatlangan sovg'alar. Redmi 15C 6000 mAh, 6,9 dyuym ekran. Oldin 1 590 000, hozir 1 335 000 плюс sovg'a. Redmi 15 7000 mAh, Snapdragon 144 Hz ekran. Oldin 1 965 000, hozir 1 795 000 плюс sovg'a. Redmi Note 14 108 megapiksel kamera, Helio G99 Ultra. Oldin 2 210 000, hozir 1 899 000 плюс sovg'a. Xiaomi 15T oldin 6 665 000, endi 6 130 000 плюс ikkita sovg'a. Xiaomi 15 Ultra oldin 14 790 000, endi 12 999 000 плюс sovg'alar. Biz O'zbekistondagi yagona rasmiy Xiaomi Store. Smartfonlarga 2 yilgacha kafolat, barchasi muddatli to'lovga ham bor. Aksiya 13 dan 31 dekabrgacha. Sovg'alar soni cheklangan, kechikmang. Sizni kutib qolamiz. Xiaomi.